Bu Ozodlik radiosi. Assalomu alaykum. Bugungi dasturimizda jinoyatchilar bo'yicha Toshkent viloyat sudi Ahmad Boy deb nom chiqargan Ahmad Tursunovni 10 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Bu yerda amnistiyaga tushmaydigan modda yo'q. Uzog'i bilan 3 yil o'tirishi mumkin qamoqda. Andijondagi shifoxona xodimi pensiyaga chiqqan kunning ertasiga o'zini osib qo'ydi. Diniy idora va masjidlardagi milliy xavfsizlik xizmati kuratorlari ishi vaqtincha to'xtatildi. U zamon tugadi. Men birontasiga ishonmayman. Menga birontasini bular ma'lumoti kerak emas. Prezident Mirziyoyevning 21 fevralda o'tkazgan yig'ilishida importni qisqartirish rejasi muhokama qilindi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Ozodlikda xabarlar. Assalomu alaykum. Efirda yangiliklar bilan Ahmad Umar. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyat sudida chinozlik Ahmadboy nomi bilan tanilgan Ahmadjon Tursunboyev ustidan hukm o'qildi. Bu haqda voqea joyidan xabar qilgan Kun.uz saytiga ko'ra, Ahmadjon Tursunboyev 13 yilga ozodlikdan mahrum etildi. Ayni paytda unga nisbatan amnistiya qo'llanib, jazo muddatining 4dan 1 qismi qisqartirildi. Ahmadjon Tursunboyev shuningdek 1 yil muddatga tadbirkorlik bilan shug'ullanish huquqidan mahrum etildi. 52 million 96 ming so'm miqdorida jarima jazosi ham tayinlandi. U jazoni umumiy tartibdagi koloniyada o'taydigan bo'ldi. Jazoni o'tash muddati 2016 yil 16 iyundan boshlab hisoblanadi. Prezident Mirziyoyev 21 fevral kuni import hajmini qisqartirish va mahalliylashtirilgan mahsulot ishlab chiqarishni ko'paytirish ishlarini tahlil qilish, bu boradagi eng muhim vazifalarni belgilab olishga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Bu haqda xabar qilgan prezident matbuot xizmatiga ko'ra, davlat rahbari mahalliylashtirish dasturi va importni qisqartirish rejasi ijrosini chuqur tahlil qilib, yo'l qo'yilgan kamchiliklarni tanqidiy baholagan. 2017 yilda 948 ta mahalliylashtirish loyihasidan 176 tasi bo'yicha ishlab chiqarish boshlanmagani, 218 tasi bo'yicha esa ishlab chiqarish prognozi bajarilmagani ko'rsatib o'tilgan. Aytilishicha, 2018 yil 1-apreldan boshlab mahalliylashtirish loyihalari bo'yicha imtiyozlar to'xtatiladi. Mahalliylashtirish dasturiga iqtisodiyot uchun haqiqatda zarur bo'lgan loyihalar kiritilib, qat'iy nazoratga olinadi. Toshkentning Uchtepa tuman sudi Said Kamron Said Vohidovning ustidan hukm chiqardi. U Toshkent yuridik kollejida 2017 yil oktyabrda ro'y bergan pichoqbozlik yuzasidan asosiy ayblanuvchiga aylangan. Tuman sudi hukmi bilan kursdoshining umriga zomin bo'lgan Said Vohidov 5 yilga ozodlikdan mahrum etildi. O'tgan yilning oktyabr oyi boshlarida Toshkent yuridik kollejida qotillik ro'y bergani, bir o'quvchi boshqasini pichoqlaganini xabar qilgan edik. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres Damashq yaqinidagi suriyalik isyonchilar nazorat qilayotgan Sharqiy Guta shahrida vaziyat keskinlashib ketayotganidan chuqur tashvish bildirdi. Bosh kotibga ko'ra, bu yerdagi vaziyat halokatlidir. Guterres so'nggi 2 kunning ichidayoq Sharqiy Gutada 100dan ziyod kishi o'ldirilganini aytdi. Inson huquqlari bo'yicha Suriya kuzatuvchilari guruhiga ko'ra, hukumat kuchlarining bu hududni 18 fevraldan boshlab bombardimon qilishi oqibatida tinch aholidan kamida 250 kishi, shu jumladan 58 nafar bola nobud bo'lgan, 1200 kishi yaralangan. AQSh davlat departamentining rasmiy vakili Xizer Noyert Sharqiy Gutada 2016 yil xalabda sodir bo'lgan voqealar takrorlanayotgani, bu hududdagi gumanitar bo'hron uchun mas'uliyat Rossiyaning ham zimmasida ekanini aytib, Bashar Assad rejimini qo'llashni to'xtatishga chaqirdi. Ayni paytda Rossiya Sharqiy Gutaning bombardimon qilinishini oqlab chiqdi. Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov mavjud kelishuvlarga rioya qilinar ekan, terrorizmga qarshi kurashni hech narsa bilan cheklab bo'lmaydi deb bayonot berdi. Lavrov Sharqiy Gutadagi vaziyat uchun Jabhat al-Nusra ayd jangarilarini aybladi. Falastin rahbari Mahmud Abbos 23 fevral kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashida so'zlagan nutqida AQSh Quddusni Isroil poytaxti sifatida tan olganini keskin tanqid qildi. Sharqiy Quddus 1967 yilda Isroil tomonidan bosib olingan Falastin hududidir. Bu bizning poytaxtimizdir. Poytaxtimiz barcha ziyoratchilar uchun ochiq shahar bo'lishini istaymiz, dedi Abbos o'z so'zi davomida. Prezident Donald Trump 2017 yilning 6 dekabrida Washington Quddusni Isroil poytaxti sifatida tan olishini e'lon qilgan ortidan Falastin AQShni Isroil bilan tinchlik muzokaralarida asosiy o'rtamchi sifatida tan olishdan bosh tortgan edi. Qirg'izistondagi barcha maktablar haftasiga 5 kun o'qish tartibiga o'tadi. Bu haqdagi qonunni prezident Sooronbay Jeenbekov imzolagani to'g'risida Azadlik radiosi xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, hozirda mamlakatdagi maktablarning 80% tajriba tariqasida haftasiga 5 kun ishlamoqda. Yangi tartib 1-sentyabrdan joriy etiladi. Xabarlar bilan tanishdingiz. Boshqa yangiliklar ozodlik.org saytida. Ozod video.
bizning video lavhalarimizni Ozodlik veb sayfasida hamda YouTube, Odnoklassniki, Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling. O'zbekiston siyosat. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Aydarbek Tulepov 17-fevral kuni ishdan olindi. Idoradan olingan ma'lumotga ko'ra, aynan Tulepov Milliy xavfsizlik xizmatining bu tashkilotdagi kurator vazifasini bajarib kelgan. Bundan tashqari, toshkentlik bir necha diniy xizmatchi MXXning masjidiga biriktirilgan kuratorlari ham chaqirib olinganini aytmoqda. Tafsilotlar bilan men Sadriddin Ashur. 20-fevral kuni ozodlikka yuborilgan hujjat nusxasida diniy idora raisi o'rinbosari Aydarbek Tulepovning o'z ixtiyori bilan ishdan bo'shash uchun ariza yozgani aytilgan. Tulepov 2006-yilning bahoridan buyon idora raisiga o'rinbosarlik qilib kelayotgan edi. Diniy idoraning Toshkent shahar vakilligida ishlaydigan mulozimining ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda aytishicha, Tulepov MXXning idoradagi vakili bo'lgan. Tulepov Milliy xavfsizlik xizmatining vakili sifatida idorada ishlar edi. Xavfsizlik idorasi, bilasiz, xavfsizlikni saqlaydi. U ham shu ishni qilardi. O'z xohishi bilan arizani yozdi. Muftiy qo'l qo'ydi, ketdi, dedi idoraning Toshkent shahar vakilligida ishlaydigan ismi ochiqlanishini istamagan mulozimi. O'zbekistonda kutilayotgan Milliy xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonun loyihasi shu yilning 10-oktyabrgacha ishlab chiqilishi lozim. Bu haqda shu yilning yanvarida e'lon qilingan faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili davlat dasturi loyihasida belgilab qo'yilgan. MXX haqidagi qonun loyihasini tayyorlash uchun mas'ul idoralar Prezident devoni, MXX, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya, Mudofaa vazirligi, Bosh prokuratura, Adliya vazirligidir. 1991-yilning sentyabr oyida tuzilgan MXX o'z faoliyatini 27 yil davomida biror marta isloh qilinmagan, davlat rahbarining tanqidiga uchramagan tashkilot bo'lib qolayotgan edi. Shu yilning 19-yanvarida Surxondaryo viloyatidagi Qiziriq tumani hokimligida viloyat faollari bilan uchrashgan Prezident Mirziyoyev ilk bor bu tashkilotni keskin tanqid qildi. Bilasizlarmi, ular hali xalqni qadriga yetmagan bular. Ularga oylik berish va ularni pagonini hali ular ishlab ko'rgan yo'q ular. Fronta ish qilgan yo'q. Ularda o'zini maxfiy ishi bor. U maxfiy ishi menga bog'liq. Men bilan gaplashsin. U oddiy hokimdan orqasidan quvlab yurish u zamon tugadi. Hokim mani vakilim. Nima emish? Bitta noinsof, bitta rayonda SMMni boshlig'ini mashinasini abgon qilibdi, bitta hokim mashinasi. Borib uni qamab qo'yibdi. Kimsan o'zisan? Kim senga bu vakolat berdi? Seni pagoningda tashlayman kerak bo'lsa. Bu zamon o'tib bo'ldi u zamonlar. Degan edi ozodlik ixtiyoriga yuborilgan audio yozuvda prezident jumladan. Bu chiqishidan 11 kun o'tib, prezident Mirziyoyev 31-yanvar kuni Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatovni ishdan oldi. O'sha kuni Milliy xavfsizlik xizmatining kengaytirilgan hay'ati yig'ilishini o'tkazib, idoraning ayrim bo'linmalari va hududiy boshqarmalari faoliyatini tanqid qilgan prezident tashkilot tarkibiy tuzilishi qayta ko'rib chiqilishini bildirgan edi. Ozodlik radiosi. Kriminal. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudida chinozlik Ahmadboy nom bilan tanilgan Ahmadjon Tursunboyev ustidan hukm o'qildi. Sud majlisida ishtirok etgan toshkentlik jurnalist va ezgulik inson huquqlari tashkilotining Toshkent viloyati bo'limi raisi Abdurahmon Tashanovga ko'ra, Tursunboyev 13 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Sud majlisida ishtirok etgan Abdurahmon Tashanov sudyaning mol-mulkiga kuyib qolgan fuqarolarga ularning mulki qaytarilishi borasida ham alohida tushuntirish berganini aytmoqda. Abdurahmon bilan men Barno Anvar suhbatlashdim. Hozir ushbu suhbatni tinglang. Demak, bugun jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati sudida Komilov raisligida o'sha chinozlik Ahmadboy nomi bilan tanilgan fuqaro Ahmad Tursunboyevga va uning jinoyat sheriklariga nisbatan sud hukmi chiqdi. Sud hukmiga ko'ra Ahmadboy Tursunboyev O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksini o'sha savdo qoidalarini buzish, valyuta qimmatboyliklarini nima qilish, jinoiy uyushma tuzish, firibgarlik singari 5 moddasi bo'yicha ayblandi va unga nisbatan uzil kesil o'sha 13 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilandi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini 24 yilligi munosabati bilan qabul qilingan amnistiya to'g'risidagi qarorga ko'ra o'sha belgilangan sud hukmi 1/4 qismiga ijro qilinmagan qisqartiriladigan bo'ldi va bundan tashqari eng kam shaqin 400 miqdori 400 baravari miqdordagi
jarima jazosi tayinlandi. 1 yilgacha o'sha tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanish huquqidan mahrum qilindi. Endi buni sodda tilda aytganda qamoqda to'liq qancha o'tiradi-yu, qancha jarima to'laydi? 13 yillik jazo muddati, demak, 4dan 1ga qisqartirilgan taqdirda 10.5 yil qoladi. Bundan tashqari 2016-yilning 16-iyunida hibsga olingan, shu paytgacha o'sha qamoqda o'tirgan muddati ajratilib tashlanadi, bu 8 yil qoladi. Keyinchalik, masalan, har yilgidek amnistiya, an'anaviy amnistiyalar qo'llaniladigan bo'lsa, bu yerda amnistiyaga tushmaydigan modda yo'q. Uzog'i bilan 3 yil o'tirishi mumkin qamoqda. Boshqa sudlanuvchilarga nisbatan ham shunga yaqin jazolar qo'llanildi. Demak, 8 yildan 11 yilgacha bo'lgan muddatga ozodlikdan mahrum qilinadigan bo'ldi. Qolgan 5 nafar ishtirokchi. Abdurahmon, bu ish doirasida yana necha kishi sudlanayotgan edi? Bu ish doirasida Ahmadboy jinoyat sheriklari yana 5 nafar, umuman 6 kishi sudlanayotgan edi. Bularni o'sha ikkitasi o'zini yaqin qarindoshlari, amakivachchalari va qolganlari, ya'ni 3 nafar odam boshqa sheriklar hisoblanadi. Ular, demak, 8 yildan mana biz ko'p eshitdik, Ahmadboyning piramidasiga o'xshagan piramida qurgan Chinozda, Toshkent viloyatida yana boshqa bir ikkita odamlar bor edi. Yo'q, nomi chiqqan odamlar emas, bular bevosita Ahmad Tursunboyevni jinoyat sheriklari deb ko'rilayotgan odamlar. Men hali yuqorida aytganimdek, bular ikkitasi o'zini amakivachchalari va bir nafari o'zini kuyovi va yana bir nafari o'zini yaqin do'stlaridan bittasi. Endi jamoatchilikni eng qiziqtiradigan narsa bor bu yerda pullar nima bo'ladi degan narsalar. Shu savol. Bu shuncha odam mashinasiga kuyib qoldi, uyiga kuyib qoldi, qanchadir puliga kuyib qoldi. Ular to'g'risida ham hukmda biror narsa deyilganmi? Qaytarilsin boshqa. Demak, sudya Komilov keyin sud hukmi o'qigandan keyin tushuntirish berishicha yana o'sha odamlar mulki masalasida boshqa bir jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mana shu ish doirasida juda ko'plab tergov organi tomonidan juda ko'plab manzillardagi ko'chmas mulklar, tovar moddiy boyliklari, 12.500.000 AQSh dollari miqdoridagi pul va boshqa bir qism yana boyliklar hozir xatlovga olingan. Bu ishlar bo'yicha yana ariga tergov jarayonlari bo'ladi. Fuqarolar, demak, huquq-muhofaza qilish idoralariga alohida yoki tartibda murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Endi bu sodda qilib aytganda olisha olar ekanmi yo ololmas ekanmi? Endi hozir, demak, nimani aytishi bo'yicha, sudyaning aytishi bo'yicha hech kim bu yerda jabr ko'rmaydi. Albatta, masalan, o'sha natura shaklida, ya'ni transport nimalarini bergan, vositalarini bergan yoki o'zlarini xonadonlarini bergan yoki boshqa bir tovar boyliklarini bergan odamlar albatta nimalarni oladi. Bundan tashqari bevosita o'sha o'zlarini haligi pul boyliklarini bergan, omonatga bergan yoki bo'lmasa ko'paytirib berish sharti bilan dividend olish sharti bilan bergan sarmoyalarini bergan odamlar ham keyinchalik o'zini nima deydi boyliklarini olishga nima deydi qodir bo'lishi mumkin. Tushunarli. Rahmat Abdurahmon, katta rahmat ma'lumot uchun. Ezgulik insonlar tashkilotining Toshkent viloyati bo'limi raisi Abdurahmon Tashanov bilan suhbatni eshitdingiz. Bu mahkamadan olingan foto video tasvirlar bilan ozodlik.org saytida tanishishingiz mumkin yoki ozodlikning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalariga kiring. O'zbekiston xorijdagi vatandoshlar. Oqilov Stokgolm sudida shvedlarni o'ldirishga qasd qilganini tan oldi. Mavzu tafsilotlari bilan Ahmad Umar. O'zbekistonlik 39 yashar sudlanuvchi Rahmatjon Oqilov 20-fevral kuni shved mahkamasi oldida chiqish qilib, o'ziga qo'yilgan ayblovni tan oldi. Mahalliy The Local nashrining yozishicha, Oqilov yuk mashinasini o'g'irlab, piyodalar ustiga bostirishga qasd qilgani, bosh maqsadi Shvetsiya fuqarolarini o'ldirish bo'lganini tan olgan. Seshanba kuni Stokgolm sudiga keltirilgan 39 yashar o'zbekistonlik Rahmat Oqilov 2017-yilning 7-aprelida Shvetsiya poytaxtida sodir etilgan terror hujumida ayblanmoqda. O'shanda shahar markazidagi Drottninggatan ko'chasida yurgan piyodalar yuk mashinasi bilan bostirilgan. Oqibatda 5 odam o'lgan edi. O'lganlar orasida 11 yashar qiz, Britaniya va Belgiya fuqarosi bo'lgan 10dan ortiq odam jarohat olgan. The Local nashrining xabar qilishicha, prokuror Hans Ihrman seshanba kuni eshituvni Oqilovdan bu hujumni sodir etishdan maqsadi nima bo'lganini so'rash bilan boshlagan. Nashr bu savolga javoban Oqilov bergan ko'rsatmadan shunday iqtibos
keltirdi. Men Shvetsiyani xalifalikka qarshi kurashdan to'xtatishni xohladim. Ularning urush zonasiga askarlarni yuborish va xalifalikka qarshi kurashish uchun katta mablag' jo'natishni to'xtatishni xohladim, deya rus tilida ko'rsatma bergan 39 yashar Rahmat Oqilov. Ko'rsatma berarkan Rahmat Oqilov qilmishidan pushaymon emasligini ochiq ko'rsatgan. Men buni qilishimning sababi qalbim va ruhim bilan NATO koalitsiyasi bombardimonidan aziyat chekkanlar yonida ekanimdir, deya Oqilovdan yana iqtibos keltiradi The Local nashri. NATOga a'zo bo'lmagan Shvetsiyaning 70 ga yaqin harbiysi ayni paytda Iroqning shimolida Islom davlati ekstremistik guruhiga qarshi AQSh yetakchiligidagi koalitsiya qo'shinlariga mashg'ulotlar o'tamoqda. Oqilov ustidan sud majlisi 13 fevral kuni boshlandi va u majlisning 1 kunidayoq jinoyatni sodir etganini tan oldi. Rahmat Oqilov Islom davlati ekstremist guruhiga bay'at berganini ham tan olgan, ammo bu guruh Stokgolm hujumi uchun mas'uliyatni zimmasiga olmagan. Bunga qadar Oqilov advokati Yohan Eriksson ham o'zbekistonlik muhojirning shvetsiyaliklar orasida terror tug'dirish va hukumatning islomiy davlat guruhiga qarshi xalqaro koalitsiyadan chiqishga majburlash maqsadida hujumga qo'l urganini matbuotga bildirgan. Ozodlik o'tkazgan maxsus surishtiruv davomida Oqilovning hujum paytidagi xatti-harakatlarini islomiy davlat ekstremist guruhi safida Suriyada jang qilayotgan asli tojikistonlik jangarilar boshqargani aniqlandi. Mahkamaning 1 kunida qoralovchilar Oqilovga umrbod qamoq jazosi berilishini so'radi. Shvetsiyada umrbod qamoq jazosi muddati turlicha bo'lishi mumkin, ammo o'rtacha 16 yilni tashkil qiladi. Oqilov ustidan mahkamaning may oyigacha davom etishi, hukmning esa iyun oyida chiqishi kutilmoqda. Andijondagi shifoxona xodimi pensiyaga chiqqan kunning ertasiga o'zini osib qo'ydi. Prezident Mirziyoyevning 21 fevralda o'tkazgan yig'ilishida importni qisqartirish rejasi muhokama qilindi. Farg'onalik 5 yashar Kibriyonning o'limi bo'yicha tergov marhumaning oilasida norozilik uyg'otmoqda. Endi bu ishni yop-yop chiqsa, yulduziga ega bo'lishar. Jizzaxlik mushtari metan gaz zapravkalarida gaz keskin kamayib ketganidan arz qildi. Qozog'iston prezidenti Nazarboyev lotin alifbosidan bahslarga sabab bo'layotgan apostrof belgilarini olib tashladi. Shuningdek, mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari ozodlik to'lqinlarida. Yangilik faktdir. Har qanday fakt savollar tug'dirishi mumkin. O'sha savollar javobini Begim kunlarda ozod nazarda tinglang. Ozodlik radiosi. Kriminal. 5 fevral kuni kechqurun jasadi temir yo'lga yaqin joydan topilgan 5 yashar Kibriyo G'apporaliyevaning yaqinlari bu mutish voqeani tergov qilayotgan ichki ishlar xodimlarini ishni tezroq yopish maqsadida uni soxtalashtirishga urinishda ayblamoqda. Oltiariq tuman ichki ishlar bo'limi katta tergovchisi Usmonali Mamarizayev bu ayblovlarni inkor etdi. Tafsilotlar bilan men Sadiriddin Ashur. 20 fevral kuni ozodlikka murojaat qilgan Kibriyoning Farg'ona viloyat Oltiariq tuman Poloson qishlog'ida yashovchi 63 yashar buvisi Jamila Qodirova ayni shikoyat bilan Ichki ishlar vazirligi, prokuratura va prezident virtual qabulxonasiga ham xat yuborganini bildirdi. Joriy yilning 5 fevral kuni tushdan so'ng bog'chadan o'zi tengi amakivachchalari bilan kattalarsiz chiqarib yuborilgan Kibriyo noma'lum erkak tomonidan olib ketilgan va oradan bir necha soat o'tib o'lik holda topilgan edi. Ota-onasi Turkiyada mehnat muhojiratida bo'lgan Kibriyo buvisi va bir hovlida yashovchi amakilari qaramog'ida bo'lgan. Jamila Qodirova 14 fevral kuni qo'lga olingan shaxsning bosim va qiynoq ostida bolani o'g'irlaganiga iqror qilingani va qotillikning asl motivi ochilmay, haqiqiy qotil jazosiz qolishi mumkinligidan xavotir bildirmoqda. Bu endi bir tomonlama qarashyapti. Bizdan na kelib biror gap so'rashyapti, na ichki ishlar xodimlari, na tergovchilar. Qodirovaning iddao qilishicha Kibriyoni o'g'irlab ketganlikda gumonlanib qo'lga olingan birinchi gumondor yigit qiynoqlar ostida aybni bo'yniga olgan. Ammo yaqinlari shirinlik sotuvchi bu yigitning Kibriyo olib ketilgan vaqtda Marg'ilondagi do'konlardan biri video kamerasiga tushib qolganini militsiyaga ko'rsatgandan so'ng u qo'yib yuborilgan. Bular shunaqa yamsiz ishlashdi, ishlariga mas'uliyatsizligimdan qarashdi. Endi bo'lsa hozir tupirtilashyapti. Istolimda bermayman deyishib, hammasi bitta odamni tovaylik, sen shuni bo'yniga agar qotil shu bo'lsa, men tövba qildim agar noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam. Bu qotil bo'lmasa, bo'yniga olgizib, endi bu ishni yop-yop chiqsa, bular endi bitta ishni ochdi, yopdi. Yana bir tavallali bitta yulduzga ega bo'lishadi. Dedi ozodlik bilan suhbatda Jamila Qodirova.
Bunda shikoyatlar ortidan Ozodlik muxbiri Kibriya Qapparaliyevaning o'limi bo'yicha dastlabki tergovni olib borgan Oltiariq tuman ichki ishlar bo'limi katta tergovchisi Usmonali Mamarizayev bilan bog'landi. Ozodlik bilan suhbatda oilaning bu shikoyatlariga bosiqlik bilan munosabat bildirgan tergovchi ular bildirayotgan xavotirlarning o'rinsiz ekanini ta'kidladi. Birovning noqonuniy aybda uchun jinoiy javobgarlik belgilangan. To'g'ri, vaqiyam bo'lsa biz o'zimizni misobada ishtirok qilish maqsadini qilish mumkin emas. Noqonuniy birinchi javobgarlik bor bizga nisbatan. Noqonuniy ayb bilan qildik, boshqa telefonni tushuntirib telefon qilishdik. Mana bildimki, tanishsizdan mumkin, mana boshqarmaga borib, xuddi shu gap aytdim. Tanishsiz mumkin deylar bilan dedi. Qana kechikdi, sizni haqingiz bor. Tushuntirdim, telefonda tushuntirdim bir necha marta. Uyga borman, tushuntirildi buni misol. Ketyapti tergov harakati. Xuddi sizga mana biz qanaqa savollar bo'lsa, keling mana aytsa javob beramiz, tushuntirdim. Dedi Ozodlik bilan suhbatda dastlabki tergov amaliyotlarini o'tkazgan ichki ishlar xodimi. Dasturlarimizni ozodlik.org sayti, Ozodlikning YouTube'dagi sahifasi, Android va Apple telefonlari uchun ishlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin. O'zbekiston va dunyo yangiliklarini Ozodlikda kuzating. Ozodlik radiosi. Hodisa. 18 fevral kuni O'zbekistonning Samarqand viloyatini Tojikistonning So'g' viloyati bilan bog'lab turuvchi Jartepa-Sarazm chegara o'tish nuqtasidagi ulkan devor buzilib tashlandi. Ikki davlat o'rtasidagi devorni buzish marosimida tojik va o'zbek chegarachilarining delegatsiyalari ishtirok etdi. Xabar tafsiloti bilan Dushanbedan Mardon Muhammad. Tojikiston xalqi orasida Islom Karimov devori bilan mashhur bo'lgan ushbu to'siqni balandligi 3 metr va uzunligi 10 metrdan ortiqdir. Bu devor 2010-yilda O'zbekiston tomonidan qurilgandi. Tojikiston rasmiylarining ozodlikka ma'lum qilishicha, mazkur chegara o'tish nuqtasida ikki tomonlama terminal, mehmonxona va naqliyot vositalari turadigan joy qurilishi rejalashtirilgan. Ayni o'tish nuqtasi yaqinida joylashgan Panjakent tumani Sarazm qishloq yashovchisi Osim Jamolovning aytishicha, mahalliy aholi bunday o'zgarishlarni ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni yanada yaxshilanishga qaratilgan qadamlar deya baholamoqda. Oldin biz asosan O'zbekistondagi qo'shni mintaqalar bilan bordi keldi qilib, uy ro'zg'or mahsulotlarini Samarqanddan sotib olardik. Negaki, So'g' viloyati markazi Xo'jand shahri bizdan juda uzoq. Agar Samarqandgacha 36 km bo'lsa, Xo'jandgacha 250 km yo'lni bosishga to'g'ri keladi, dedi Osim Jamolov. Ayni damda panjakinlik jurnalist Shohin Ravshanning fikricha, O'zbekistonning Jartepa va Tojikistonning Sarazm mintaqasidagi o'tish nuqtasini rasman ochilish marosimi kelgusi oyning 2-chi yarimida bo'lib o'tishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, Shohin Ravshanning aytishicha, hozir Panjakent tumanida xalqaro Navro'z bayramiga tayyorgarliklar boshlangan va bu marosimda O'zbekiston delegatsiyasi ishtirok etishi kutilmoqda. Shaharda Navro'z bayramida ikki davlat prezidentlari ishtirok etishi borasida shov-shuvlar bor. O'zbekiston va Tojikiston prezidentlari ikki davlat o'rtasidagi chegara nuqtasini rasmiy tarzda ochilishlari aytilmoqda, dedi jurnalist. Har yili Navro'z bayramining rasmiy marosimi Tojikistonning turli mintaqalaridan mamlakat prezidenti ishtirokida nishonlanadi. Joriy yilda ushbu bayramning Panjakent tumanida bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Mart oyining 2-chi yarimida O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Tojikistonga rasmiy tashrifi kutilmoqda. Ushbu tashrif chog'ida ikki davlat orasidagi ko'p masalalar borasida kelishuvlar imzolanishi kutilmoqda. Ozodlik radiosi. Mintaqa yangiliklari. Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev lotin alifbosidan bahslarga sabab bo'layotgan apostroflarni olib tashladi. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev 20 fevralda lotin yozuviga asoslangan qozoq alifbosidan apostroflar, ya'ni tutuq belgilarini olib tashlash va ularni diakritik belgilar, akutlar bilan almashtirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Prezident o'tgan yilning oktyabrida 2025 yilgacha qozoq alifbosini
lotin yozuviga bosqichma bosqich o'tkazish to'g'risidagi farmonni e'lon qilgandi. Biroq qozoq tilshunoslari o'sha paytda taklif qilingan alifbodagi apostroflar qozoq tili qoidalariga to'g'ri kelmayotgani, jumladan apostroflar bir so'zni 3 yoki 4 ga bo'lib yuborayotgani ortidan matnlarni o'qish og'irlashayotganini, bu esa matnlarni tushunishni ham qiyinlashtirayotganini tanqid qilib chiqqan edilar. Nazarboyevning yangi farmonini sharhlagan axborot va kommunikatsiyalar vaziri Davrin Abayev prezident IT mutaxassislar va olimlarning e'tirozlarini hisobga olgan holda apostroflardan xoli bo'lgan yangi alifboni taqdim etganini bildirdi. Lotin yozuviga asoslangan yangi qozoq alifbosi qozoq tilida yozish va o'qishni ancha osonlashtiradi, dedi vazir. Nazarboyev farmoni bilan tasdiqlangan yangi alifboda belgi harfdan keyin emas, bevosita harfning ustiga qo'yiladi. Markaziy Osiyo davlatlari orasida birinchilardan bo'lib O'zbekiston kiril alifbosidan voz kechib lotin yozuviga o'tgan edi. O'zbekistonda lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etish to'g'risidagi qonun 1993-yilning 2-sentyabrida qabul qilingan bo'lsa-da, shu kungacha lotin yozuviga o'tish jarayoni o'z yakuniga yetgan emas. O'zbekistonlik mutaxassislar bunga lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosida muammolar, noaniqliklar bisyor ekani sabab bo'layotganini aytib keladilar. Jumladan lotin yozuvidagi o'zbek alifbosida eng katta noqulayliklarni O va G harflari hamda tutuq belgisi keltirib chiqarayotgani, hozirgi kunda ushbu harflarni yozishda qabul qilingan belgilar o'rniga turli tuman belgilar ishlatilayotgani to'g'risida Ozodlik radiosi 2017-yilning 15-avgustida maqola e'lon qilgan edi. Bundan avval o'zbekistonlik adabiyotshunos Shuhrat Rizayev ham mamlakat rahbariga murojaat etib, lotin alifbosi o'zbek tili tabiatiga unchalik muvofiq emasligi, 3-10 yillik to'lib bo'layaptiki, ko'pchilik hanuz bu yozuvga moslasha olmayotganini aytgan va kirillni asosiy, lotinni 2-chi alifbo sifatida qonunlashtirishni taklif etgan edi. Ozodlik radiosi Telegramda bizni Ozodlik kanali deb qidiring. O'zbekiston va qo'shnilar. O'zbekiston va Qirg'iziston chegaralaridan o'tish tartibi yengillashtirilganidan beri Botken viloyati aholisi orasida Farg'ona viloyati kasalxonalariga borib davolanayotganlar soni ko'paymoqda. Mavzu tafsilotlari bilan men Elmurod tanishtiraman. Qirg'izistonning Botken viloyatidagi ko'prik boshi qishlog'ida yashovchi Ismoil Japarov sariq kasali bilan og'rib qolgan 2 nevarasini Farg'ona viloyatining So'x tumani kasalxonasida davolatdi. Ismoil Japarov 10 kunlik davolanishga 40 so'mida 200 so'm mablag' sarflaganini aytdi. Bu pul taxminan 25 ming o'zbek so'miga to'g'ri keladi. Ikki yo'lni tekshirdim o'sha yerda men Botkenda. 450 so'mdan 900 so'm berib, 5 to'lqinli, 5 nechovi Botkenda hech qanday foydasi bo'lmagan tekshiruvlarga qirg'iz pulida 900 so'm sarfladim. Tekshirganlar hatto mana bunday dorilarni ichinglar, mana bunday davolanglar deb aytib ham qo'ymadi. Keyin 900 so'm pulimga kuyib qaytib keldik va So'xning kasalxonasiga bordik. So'xning kasalxonasida qirg'izlar juda ko'p, sababi tashxisni aniq qo'yib davolar ekan. Davolanish haqqi ham arzon ekan, dedi Ismoil Japarov. Unga ko'ra, o'zbek shifokorlari shirin suhanligi bilan ham botkenlik shifokorlardan ajralib turadi. Botken viloyati aholisi O'zbekiston kasalxonalariga ular yaqin hududlarda joylashgani uchun ham murojaat qilmoqda. O'zbekiston-Qirg'iziston chegaralari yopiq bo'lgan paytda viloyat aholisi 50-60 kilometr olislikda joylashgan tuman kasalxonasiga murojaat qilishga majbur bo'lar edi. Chegaralar ochilganidan so'ng esa qishloqdan 10 kilometr uzoqlikdagi o'zbek kasalxonalarida davolanish imkoniyati paydo bo'lgan. Botkenga borsang, yo'l olis. Yo'l qiyin, mana yo'llar ko'rib turasan, nachar yo'llar. Borsang prium qilsam bu yerda soq yaqinroq, deydi Botken viloyatidagi qishloqlardan birida yashovchi Mirbolot Imarali. Botken viloyati kasalxonalaridagi shifokorlarning qo'pol muomalasidan shikoyat qilayotgan bemorlar soni juda ko'pligini viloyat bosh shifokori Abdulakim Abdullayev ham tan oldi. O'sha 5 qo'lga teng birovlari yaxshi muomala qiladi, birovsi da albatta 5 qo'l barobar emas. Qo'pol muomala qiluvchilar ham bor. Biz ular bilan tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. Bugungi kunda qo'pol muomalada bo'layotgan shifokorlar soni ozayib boryapti,
dedi Abdulhakim Abdullayev. O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi chegaralar 2017-yilning sentyabrida prezident Shavkat Mirziyoyev Bishkekka davlat tashrifi bilan kelgani ortidan ochilgan edi. Ayni paytda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev iqtidorga kelganidan boshlab o'nlarcha marta tibbiyot sohasidagi jiddiy muammolari va yetishmovchiliklar haqida gapirgan, soha rahbarlarini almashtirgan. Mirziyoyev selektor yig'ilishlarida tibbiy xizmatlar sifati pastligi tufayli har yili 30 mingga yaqin fuqaro chet elga davolanishga borishga majbur bo'layotganini xavotirli omil sifatida ta'kidlab aytgandi. Prezident O'zbekistonning sog'liqni saqlash tizimini kasal deb baholagan edi. Ozodlik to'lqinlarida siz O'zbekiston, Markaziy Osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting. Xayrli kun.